Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdulaziz Uz kanalining ashaddiy va yangi obunachilari. Akalar, xudo xolasa bugun Namangan viloyati Kattaqurama qishlog'i aka Bo'y mahallada Og'abek ukamizni mini mol fermasiga kelganmiz akalar. Standart, chiroyli, ishonchli joydan olaman degan aka ukalarimiz videoni oxirigacha ko'rib, maksimal laykni bosib, kanalimizga obuna bo'lib turasizlar akalar. Mana bunday parodali ko'chat hamma yurt kelishganlarini olib kelib qo'ygan Og'abek ukamiz. Akalar, xudo xolasa bugun sanamiz 2026-yil 26 mart hafta kuniga payshanba. Bugungi syomkalarimizni Og'abek ukamizni mini fermasidan olib boryapmiz. Assalomu alaykum. Og'abek, Yaxshi. kelib oldingizmi? Tinchmisiz aka? Rahmat aka, sizlar? Xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Abdulaziz Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Aka, bugungi xudo xolasa необычный video Uka, bo'ladi. kechagi videoda sizni yaxshi qo'llab-quvvatlashdi obunachilarimiz, uka. Rahmat. Shuncha Olgan akalarimiz ancha mol sotibsiz, xudo xolasa 40 ta mol qo'yuvdingiz, uka. Bugungi sotilib ketdi ha, o'tgan videoda. 12 dona molingiz bor. Narx-navolarni yo'lida qilib berasiz, uka. Birinchi Xudo o'rinda xohlasa aka, ishonchli yemoq ichimog'i garantiyasini berasiz. Xudo Necha kun garantiya berasiz, uka? 3 kunga garantiya beramiz aka. Issiqjon xudoniki. Bo'ldi, uka, qaysi tarafidan ketaveramiz? Bugungi Videoni ko'p katta cho'zmaymiz. Birinchisiga российский dan boshlaymiz aka. Bo'ldi, Birinchisi. birinchisi hop. Akalar, Ikkinchisi. mollarni zo'rlarini olib kelibdi Og'abek ukamiz. Haqiqiy shokoladlar ekan. Ha, uka, gap yo'q. Hop, uchinchisi uka. Uchinchisi aka. Aha. To'rtinchisi uka. Voy, mashalloh, janima. O, qashqalari ham yarashgan ekan, ey shuni. Beshinchisi, oltinchisi. Shokolad. Hop, mana bu yettinchisi. Yettinchisi. Hop. Alohida. Yetti donasi uka 1 metrdan 1.5 gacha 1 uka metrdan 1.5 gacha aka. beraverasiz bo'ylarini. Ha. Akalar, ammo mana shu ola bilan mana bu Ola narigi boqding, bola boqding degan ekan. Olani boqib baraka o'sha topadi. ola bilan mana bu olaga haqiqat o'zimni ham dildan ishqim tushdi akalar. Bunaqasini qaydan topasiz jigar deydi-yu. Bo'ldi uka, buni ko'p cho'zma. Narxini ayting, narx qiziq. Yengil qo'yib bering. Buni qimmat qo'ysangiz baribir bir foyda. Yengil qo'ying. O'tgan videoda qo'llab-quvvatlaydi ekan. O'tgan safar qarab 14,5 turing. aka. O'tgan safar 14,5 dan qo'ygansiz bunaqa mollarni. Yengil qo'ying, O'shada yettitasini bir 14,5 joyga demayman olishsin. 14 3 dan olsin yana telefon qilsa hayron o'tib. Uka 14 milliondan qo'ying. Puli bo'shashga berasiz. Oling. Telefon qiladi Barbar. yana o'taman aka. Bo'ldi, gap so'z. Yana o'tib berasiz, a? Xudo xohlasa Bo'ldi, gap so'z yo'q. Xudo xolasa akalar, mana tanlab olishga plyus minusi bo'ladi aka. Bor aka. 14,5 gacha molimiz bor aka. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Любой turiga sotamiz. Bo'ldi. Uka, mana estonchamiz akalar, nima deyapti? Jonivor oq tumshug'idan ekan, u. Tikkaligini ko'ring akalar. Mol o'zini o'zini Xo'p. maqtayapti-yu aka bu. 1.5 ga narxi uka. 1.5 ga aka. Onalar qatori qo'shib berasizmi yo buni narxini o'tib ham berasizmi? O'tib ham beramiz. O'zini narsa o'tib berasiz. Qancha o'tasiz? 13.9 ga beraman aka. Uka, mikinchi kim? 13.8 ga, mikinchi qilmayman aka. 13,5 qing. Shuni yarim qing sotiladi uka, 13,5. Oy, 13,5. Bir baraka bo'ldi. Ukamiz, akalar muomalaga yuradigan bola, haqiqatdan tan olish kerak. 13,5 ga bo'ldi. Murosali bola, ozda baraka. Bu bo'ydoq akalar, bu yarimta nonga qoni to'laveradi. To'yadi o'sha gap. Gap yo'q, uka. 13,5 el lekin 14 million, 14 million 200 ming qo'yyapti obunachilar. Lekin o'zimizni kanal, o'zimizni firmadan olyapmiz. Ukamiz lekin haqiqatdan narxni yondiryaptilar. Laykni bosib turasizlar. Xo'p, Aka, 3 bosh xo'p. kambag'alni boy qiladigan. Cho'ntagini to'ldirar ekan. Hop, ha. Birinchisi. Xo'p, Bilayin ikkinchisi. Ha, ikkinchisi aka. Xo'p, mana bu uchinchisi, shvedcha. Uchinchisi. Hammasi pachka novosi. Pachkalar. Bular 90-95 ga olaveradi, Shunaqa. obunachilar. Narxini yengil qilib berasiz uka, keng. Keyin aka. Xo'p, 11 3 dan beraman aka. 13 dan. Серьезно. Серьезно. O'tasizmi dangal O'taman gapiring. aka. Nechi puldan uka? O'tsam dangal o'taman. 11 milliondan telefon qilsin yana o'taman. 33 million yana beherish bo'lmaydi. Beher shumi. Bor baraka. Otangizga rahmat uka, joningiz sog' bo'lsin. Aka bitta Xo'p. bonuscha bor. Nechi pul uka? To'xtang shuni. Optim qo'yaylik. Mana shu to'rtdan bitta qo'yaylik, dalamga olib borib uka boqaman. Buni ham sifati tushaverar ekan, gavdasi tushmasa ham obunachilar. Maza qilib boqaman degan obunachilar uchun to'roviga uka yengil aytib bering. Xo'p. Ayting. To'roviga. 33 million qo'ydingiz uka. Hop. 43 million pul bersin aka. 10 millionga ketamiz 10 shunda. millionga ketadi. He, bor bor aka. 43 Pulim bo'lganda o'zim oladigan narx bo'ldi. Danga. Shunday chiqarib beramiz. Joyim pulim bo'lganda o'zim olib qo'yadigan narx bo'ldi akalar. Xudo xolasa arzon qo'ydi bu ukamiz akalar. Kecha ham maksimal zo'r qo'llab-quvvatladilar akalar. Bugun ham kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab, mana bunday chiroyli, sifatli ideallarini qidirib yurgan aka-ukalarimizga videolarni jo'natib, maksimal kommentariyaga "Og'abek, joning sog' bo'lsin uka" deb yozib turasizlar. Ukamiz motivatsiya olib, zo'rlaridan olib kelib turishga akalar va'da qilyapti ukamiz. Uka, bugungi O'shanga. съёмка miz tugadi. Tugatamiz aka bugun. Har kuni mol bo'ladi aka. Bo'ldi. Uka, Telefon gap qilib so'zi yo'q. aloqa chiqib kelish. Aloqa chiqishaveradi. Aka ukalar, Xudo xolasa bugungi съёмка larimizga yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.